shuncha mehnat asarlarni ketadi. Nima? Siz aka, ulug' bo'lsin, xudo xolasi. Ketdi. Moshinadami nima deb ustinglar ham chiqib ketadi akalar. Mashatda qadam bosgan. Moddiyati bilan ruhiy bolalarga ruhiyat berib, cho'ntagidan pulidan ehson qilib kerak bo'lsa, o'rtaga tashab, mehnati bilan yordam berganlar ko'p rahmat. O'zbekiston ko'chasini birdamligini, O'zbekiston ko'chasini qanchalik mehr-oqibatliligini nafaqat xongizga butun Farg'ona tumaniga isbotlab qo'ydilaring. Qamalaringga rahmat. Ko'rsatdim.
Domlaga ham rahmat. Ashu ham 200 300 ta ovat berdi. Qo'lish ko'tarib. Rasulga tashavvur. Tashavvur. Tashavvur bo'lganida o'zi. Tashavvur bo'lganida o'zi. Kam bu meni. Abadan beram bo'lyapti. Aradan kamyachilar chaqirib. Haqiqatan hamma narsalar boshqalar. Topa-topa. Tonga mana. Tumalam videoda. Buriyanim Alisher Makini. Bitta asosiy narsamiz mana shu mana qarshi hammamiz sizga gaz bergan mana shu bola motivatsiya. Tanimagan kontaktlarni O'zbek Xo'ja akamga chaqiringlar.
Hoca kim ular? Mana hoca kim? Hoca kim? Hoca kim? Kamaçılar deyip bir koyun. Kamaçılar diyor. Kamaçılar, kamaçılar. Kamaçılar deyip hemen oturup alıp anca bir şeyini manuşak hemen. Hoca kim hemen kovat verdi. Çubala gel bırakla. Amrake, Amrake. Mana bu yerga turib chiqdi shu odam. Hammasi. Yo, xullas endi open video deb guruhmasda bir har kuni ko'rishdan ham zerikdi. Endi hammasi ochiladi. Amin. Sog' bo'linglar. Allohga dovchi. Amrake. Amrake. Xullas solinglar, akam gapiryapti. Hey, eshitdi akam. Bizdan mustaqilligimizni 33 yillik hammalarga muborak bo'lsin. Rahmat. Shunga mahallamizni mana shu haqiqiy qishlog'imizning eng eski mahalla shunday bir hamjihatlik bilan yutgan buni roz bo'lsin. Rahmat. Ayg'am bayramga ulanib ketib, doim mana shu yerdan boshlansin taraqqiyot. Rahmat. Mana Shohrat aka, endi bitta kvartadan bitta kichik, endi Xorazmni qo'yamiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Xudo xolasa yutishi, mana shu mahallamiz o'zimizni. Qanday olib men aylantiraman deganman. Ha. Qopib yetdinglar. Kelsa ertaga qanaychilar? Bitta zinam gaplashib qo'yinglar. Xudo. Aslida urunlar va qanaychilar. Ovoz esin. 8 ga kelsin. Hali vaqtligini zakaz qilgan. Bitta bizni vaqtimiz sabab. Bizga o'zimizdan buni
bo'lsa bo'lgani o'zi. Biz mana shundan qatnayapmiz. Xudo xolasa bizga o'zi 90-80% ga bo'ldi biz. Chunki to'g'ri yo'limiz bo'lgan. Bu yo'l bo'lsa bahanani. Bu nima bu? Yo'lini bilib oldi, ya yo'lini. Qancha qaysi qayerda gaz bor kerak? Yo'lini bilib oldi. Birinchi bo'lib boshlangancha Otabek rolini mahallaga tushiraman. Vallohi mahallada qanday o'tiribdi? Oxirgi ovozni Mashhad tumanida mahallada Reisi oxirgi o'zi berdi, tumanimiz boshlig'i. Ha, hali oxirgi. Tumanimizda shu mahallalarda nimamiz? Biz rahbarga berdimi? Sizga berdi. 5 bobo. Ammo bizasi o'g'lari turib nima bo'lyapti? Bu shunaqa olinadi. Mayli, birinchi ovozni Murodirjon berdi. Rahmat. Ularki 2012-3da berdi. Rahmat. Birinchi ovozni. Hali kelishdi bular. Hozir kelsin o'sha rahmatlar. Ularga kelishganlarga rahmat. Siz hozir beryapti. Hozir aka. Mahallaga ham rahmat. Lo'li mahallaga ham. Lo'li mahallaga ham rahmat. Ularga VIP dinovga. Mahallamizda kelsa so'kib beraylar ularlar. Ya dostlar, mana kelinglar. Mana der. Rahmat. Mana der. Zo'r qilib olasan. Rahmat. Ya. Mana der. Xo'p bo'linglar. Mana der. Haqiqiy bolalar turib yerda, kel. Bahrimga bosib qo'ying. Loyiq mana boshlar. Mana shunda bizdan ko'ra mahallalar mana shunday olib yuringlar, yoshlar. Yomon ekan. Hammasi ko'taringlar. Keyfiyat qochib ketdi bolalar. Dilbe. O'sha shular mahallani. Qaraylar, qaraylar, mana shu mahallaga 1 milliard 260 million pul kirib kelyapti. Ana. Bu aytishga oson. Albatta. To'ppa-to'g'ri. 1 kilometrni ham o'zimiz qilishga qiynalamiz. To'ppa-to'g'ri. 1 milliard 360 million mashincha jamoa yig'di. Oldi. Rahmat hammaga. Ana. Nima tashab berganlar muborak bo'lsin boshqa. Boshqa. Rahmat. Rahmat. Qarasam 60 million qarasam yutqizyapman. Shatki 10 million pul olib kirib tikvardim mana yutdi. Mana. Oqsoqol sizga alohida rahmat. Bizga qabul qildingiz. Rahmat. Hammalaringga rahmat.
Biz ko'rsatdik shuni ham, biz mahalla ko'rsatdi. Mana buni Xudo berdi, Xudo berdi. Nima deyapti? Shashliqxonaga borsang, shashliqxonada bir 10 15 tasi bermadi-da, yo'q, berib berganmiz. Mirbek baqirdi, hammasi ketdi. Kimlarga telefon qilyapti? Ha, 5 ming tanga qolmaydi, deyapti. Bola bo'ldi. Yo, yomon bo'ldi. Nori, sizni nima bilan bo'ldi? Ha, rahmat, hammalaringga. Yo'lda ketyapmiz.
Rustam Hoca gel kuruldu mu çıkmıyor diyor. Ula okulada kaç çıkken gel. Bir pek kaydarı kaldı. Rustam Hoca kayıt diye bana kanca bölüm varsa bir milyon çabuk. Kayıt değil de vaydı. Ben o zaman ekstranı tanıdı odam. Ekstranı dedim bari motocuklar buluyordu. Bari Türkiye'ye hamle geldi durdu. Onu ben Muzaffer Hakem. Yo o. Ona kadar İgo Şakar geldi. İgo Şakar geldi. Ne kızı hiç kim. Birime yaptı. Haa ben ağız yakıyorum dedi. Yetti ekstranı. Ekstranı. Hani kuruluş koca bir işlem var. Kuruluş koca kattı. O gitti bilmem bizi yaşlı. Turda bol değil mi? Haa doğru. Sanki onu. 9'e çıkıyor. Gel çıkıyor o dedi. 9'e çıkıyor. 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 Boz kanca 100 metre boz diye yapandı. Boz kanca 100 metre boz diye yapandı. Kecha 100 mingdan yaptan bir ikkitasiga borsan, 100 mingdan bersanglar 400 550. Ay ko'chamiz asbal bo'lsa, o'sha pulga o'zimiz qolardi dedi. Hay, u pulga 2 ga to'g'ri bo'ladi deyapti. Qolatini ham bilmaydi-da. Ha, yo'q, 2 ga to'g'ri bo'ladi. Haqiqatda 2 ga to'g'ri bo'ladi desam, shuncha pul ketdi. Mana yutdi xudo xolasa mana. To'g'ri bo'ladi. Ayol bo'ladi. Suvarshid o'g'li bor. Zafar akam o'g'li bilan yotib olib xizmat qildi. Rahmat ular aka. Gap yo'q. Qahramon akam o'g'limi? Qahramon akam boshqardi hammamiz sizga o'rni bo'ldi. Rahmat qilmalaringiz. Zafar bug'atimni qizlagancha. Osmonga qarab totadi. Arava o'rnidan qimillamaydi. Mana hammalar bitta odam bo'lib bitta joyga totdi. Shu narsani yutib oldilar. Doim mana shu ahvolda ketadigan bo'lsa, hamma yo'q obod bo'lib, hamma o'rnida bo'ladi. Birinchi o'rinda bo'ladi. Ashiddan ketmaysiz. Endi mana masalan, qo'limdan ishtima kelgan yo'q. Moyatiyat yonimda turing, dalda bo'ling. Dalda bo'ling. O'sha yerda birinchi o'rinda qoldi. Endi hammalarga rahmat. Hatto hech kim og'zini ochib qarab turgan. Qo'limdan kelgan ishni qildi. Hammani nimaki yaxshi niyati bo'lsa niyatini Alloh bersin, nimaki yaxshi maqsad bo'lsa bersin, bolalarni orzu-havosini ko'rib o'ynatdi. Bitta gap kelib qoldi, open budjetda bas. Boshqa to'y chiqdi ham mo'rt maraka deb ashnaqa bo'lsa bo'lib bizni hech kim yengalmaydi. Qo'rg'on tepada qishloq, bitta qishloqda bitta mahalla yutib qo'ydik. Malades. Achamchi odamga bas. Ishdan hozirga tabriklayapti. Hammaning ota-onangga rahmat. Uzun uzoq bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin. Amin. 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 Amin.
tanlovga tarligi bitta osmandan hammanga rahmat deysizlar. Hamin jahodam sog' bo'linglar, Alloh sizlarni qo'llab-quvvatlasin. Amin. Amin. Rahmat. Rahmat. Allah hazır ya hazır. Bir merak ya. Bana hazır yazmışlar. Mayda 10 tane oturup da bir ovoz verin diye sorarsa yok dedi. Bana gidiyor bu oldu ya. Mahalle için yürüttü. Bana ver. Bu malama
Mana bola 9-chi kuni o'qishiga qaytib ketadi. Toshkent davlat pediatriya instituti. Talabasi. 2-chi kurs talabasi. Oqsoqolda o'g'liman men, yursam bo'laveradi, dadam yuribdi-yu degan yo'q. Mana shu ko'pchiligi. Dadasi ana shunda borlar, chiqqanlar ham bor. Hammasini otasiga rahmat. Iloyim mana shu bolalarni, bolalari ham, nevaralari ham mashatlarda o'ynab yursin. Uzoq vaqt xizmat qilsin shu asparlar. Rahmat. Murodiljon Sikotta ko'radi. Yoshlarni ko'proq jalb qilinglar deganimiz sababi kreativ g'oyalar chiqadi. Albatta, to'ppa to'g'ri. Hali biz oqyoq qildik, soda qildik, bitta joyda oqyoq, bitta joyda soda ketdi. O'sha jo'jani deyasaki, jo'jaga labu ichiga o'sha yoshlar bo'lib Cola, Fanta, Pepsi, Flash, hamma narsani sovg'alar aylanishdi bolalar. Malades, hammalariga rahmat. Mushtidan toshdagacha malades. Mana nuroniyimizni rahbari Alixo'ja akam tabrikka bilan telefon qilishyapti. Marhamat. Assalomu alaykum, Hoja aka. Bu imulchani hazm qilish qiyin. Rahmat, rahmat o'zlaringga ham. Hoja aka, butun mahalla sizning gapingizni eshityapti. Amin. Rahmat Hoja aka sizga ham. bo'ldi Muhammad aka bo'ldi urindi bir yoniga kirmadi-da. Kirmadi. Mana Nosir akamni qilamiz dedik. Yo'lga kirishmaydigan qarab turadigan mana aytdim, turavering, qo'rqmang. Qo'rqmang dedim-da. Endi mana bolalar shu yerda o'zi biladi, hamma bilib turibdi. Yo'lga kirgan bor, kirmagan bor. Men undan xafa emasmiz. Undan xafa emasmiz. Kirganlar rozi bo'lsin. Mana Ali Bahrom kechagini nima qiluvdi? Muzaffar aka, tushuntira olmaysiz. Qiyin masala dedi Bahrom. Urush ketmadi-ku, sen nima qilyapti? Lekin mana iloji bor ekanmi? Bor ekan iloji. Faqatgina ishonish kerak, qasam tashlash kerak-da. Iloji bor nazar. Biz o'sha senga buni o'yda xo'jadon rahmat, Alloh rahmatiga olsin, davrdi. Men gapiruvdim men. Ko'p juda gapiraman men. Sen erkak kechish shart emas. Ko'p juda gapiraman o'sha mahallamiz kattalari ko'p juda men Jahongirga miyasi o'tiradi, bugun gapirdi. O'sha oldingi biz yoshligimizda ko'timiz bo'q edi bu paytda. Lekin buni dadalari, bobolarimiz oldinlari to'g'am, bu mahallalarni men yaxshi eslayman. Yaxshi eslayman. Chunki bu lider mahalla bo'lish kerak. Qilamiz, urindik. Hozir ekan buni, mana bo'lar ekan isbotlab berdi. Bo'ldi mana. Ba'zi odamlarga. Isbotlab berdik. Chunki ona yoshlar mana bilib olsin. Katta o'zi yurish kerak, qilish kerak. Bu menga nima, menga nima? Bu yerda kalagoda yurmay qolyapti-da. O ko'chada. Borgandan keyin. Ha, endi duo qilinglar. Shuning uchun hamma baravar. Qara, suvar ekan. O'shag'al duo qiling endi. Osmonga. Duo qiling. Bahodir ekan. He, Bahodir ekan. Mana shu odam mana qo'lingizni ushlab yurib, yordami shordaga rahmat sizlarga. Xudo xolisa biz ham qaytaramiz. Ketdi, duo qiling. Amin. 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 Yaxshilikka xizmat qilganlarni qilgan xizmatlarini Alloh taolo ajrini bersin. Amin. Bola chaqasining orzu-havosini ko'rsin. Amin. Ota-onalari bo'lsa ota-onalarini
nimasin duosini olib yursin. Ularni ham umri uzoq bo'lsin. Hammani nimaki yaxshi niyati, yaxshi tilagi bo'lsa Alloh taolo bersin. Salomat o'ynab kulib bola chaqasi. Hammalaringa rahmat. Xo'p, teskarisida turibmiz aka, O'zbekiston degan yozuvdim uni ustidagi qo'l ekan tanishlar. O'zbekiston Farg'ona tumani, Farg'ona viloyati Farg'ona tumani O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini O'zbekiston ko'chasini asfaltlashtirish to'g'ri olindi, xudo xohlasa. Yaxshi niyatda hamma duo qildi. Assalom bor yasin. Azamat aka, metroqa turib yana bitta betiga rasm qo'ya olay. Murodjon turingizsam. Aka turib betiga rasm qo'ya olay. Turing mana xo'ja, turing yonlarga turing. Yozuv bor deb aytdi. Vakili. Bo'l ketyapmiz. Bitta rasm qo'ya olay. Rasm ketdi. Qaranglar, olyapman, qaranglar. Bo'ldi. Chaqiraroq chiqadi-yu, betiga shuni qo'yibmiz, qana chiqsa ham. Bo'ldi.